Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Ushbu videoni do'stlar qo'llab-quvvatlashinglarni juda ham xohlagan bo'lardi. Men Sulton Saodat maqbarasiga keldik. Bu prezidentimiz, birinchi prezidentimiz O'zbekistonni Islom Abdug'aniyevich tashabbuslari bilan qayta restavratsiya qilingan mashhurangi tarixiy joy. Yana u taraflarda ham UNESCO'ni daji UNESCO'ga kiritilgan mana shu devorlar bor. Aziz vatandoshlar, ushbu maqbaraga mana hozir biz ziyorat qilishga keldik, lekin hech kim yo'q. Bunaqa bo'lishi, men o'ylayman, mumkin emas, bu yaxshi emas, chunki turizmni rivojlantirishimiz kerak. Chunki mana shunaqangi biz tarixiy obidalarimizni ko'rsatib, butun dunyoga o'zam jar so'sak ham bo'ladi, chunki bizning ota bobolarimiz dunyoni 3dan 1 qismini doim egallagan. Bizda Islom dinini sentri bo'lgan, meditsinani sentri, ilm sentri O'rta Osiyo bo'lgan. Aziz vatandoshlar, bu tarixiy obidalarni qayerda, qaysi davlatda shunaqangi chiroyli maqbaralar, tarixiy obidalar bor? O'ylaymanki, hech qanaqangi davlatda hali beri bunaqa yo'q. Lekin ko'rdingiz, bu yerda hech kim yo'q. Bir mana bizni kutib oladigan, bizga tushuntiradigan hech kim yo'q. Turizmni kuchaytirishimiz kerak. Nima uchun? Turizmni kuchaytirilsa davlat boy bo'ladi, aholi boy bo'ladi. Buni boshqa davlatlardan kelgan odamlar baribir nimadir yeydi-ku, nimadir sotib oladi, qayerdadir yashaydi, qaysidir transportdan foydalanadi. Ammo hammasi bu pul. Shuning uchun turizmni kuchaytirishimiz kerak. Shunaqangi joylarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Shu bilan bir qatorda shu video rolikni qo'llashinglarni xohlardim. Ko'proq layk, kommentariy, podpiska qilinglar do'stlar. Layk bo'lsa o'z fikringlarni yozinglar. Nima uchun bu yerda odamlar yo'q? Nima uchun hech kim e'tibor bermayapti? O'ylaymanki, bu juda ham ko'pchilik ko'radi va kerakli insonlarni qulog'igacha yetib borishi mumkin. Mana hozir Sabina bizning mehmonimiz Samarqand shahridan kelgan. Hamma Termizda, hamma tarixiy obida joylarga boryapmiz, lekin bu yerga kelganimizda hech kim yo'q. Ikkita uchta joyga borganimizda hech kim yo'q. Mana o'zingiz fikringizni aytsangiz. Albatta, tozaligi ham ozgina yaxshi emas. Men o'ylaymanki, bu bizning tariximiz, shuning uchun buni bir mas'ul tayinlab, to'g'rimi? Toza qilib bir kelgan turistlar deymizmi, mehmonlar deymizmi, shularni jalb qiladigan joylar. Chunki davlat ham boy bo'ladi, mehmonlar kelsa, madaniyat almashiniladi. Bu tarix, bu katta tarix, buni asrash kerak deb o'ylayman. Men e'tibor qaratish kerak. Albatta, e'tibor kerak. Men o'ylaymanki, kerakli insonlar bu haqda ma'lumot olib biladigan narsalar. Tarix bu. Shuning uchun bunga e'tibor berish kerak. Tashab qo'yilgan, juda ham xafaman. O'zim o'qib o'rganib chiqayapman. UNESCO'ga qarashli joylari ham bor ekan. Ha, ko'rsatdim. Shuning uchun bu joylarni bir mas'ul qo'yish kerak bularga. Chunki qarang, Surxondaryoda ham shunaqa joylar bor ekan, bilmagan ekanmiz. Mehmonlar kelsa faqat Samarqand, Buxoro, Xorazm deyishadi. Tamom. Lekin mana bor, kelinglar. Shunaqa joylar bor, shunaqa sultonlar yotibdi, sayyidlar, avliyolar, At-Tirmiziy bobolarimiz, ilm konini insonlari yotibdi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu yerda ham keng targ'ibot qilib, tozalashtirib, obodonlashtirib, chunki hamma joy kir. Bundan xafa bo'lib ketyapman, lekin bor shunaqa joylarimiz, turistlar kelsin. To'g'rimi? Mehmonxonalar ishlaydi, restoranlar ishlaydi, kelsa madaniyat almashinadi. Bu tarix, bu shuning uchun ozgina xato. 2002 yil prezidentimiz tashabbusi bilan qayta restavratsiya qilish boshlangan ekan, lekin buni to'xtatib qo'yilganmi? To'xtatib qo'yilgan, nimaga? Hech kim ham yo'q. Kim kelding ham demayapti, kim qabrlar sindirib ketadimi birov, boshqa qilib ketsa ham na kamera ishlayapti, na boshqa. Shuning uchun men o'ylaymanki, qarash kerak, chunki bu bizni vatanimiz, zaminimiz, har bir tuprog'i aziz. Shuning uchun men bu obidalarni o'ylaymanki, avaylab asrash kerak. Menimcha, mana shunaqa e'tibor bo'lmaganligi tufayli ko'p tarixiy obidalarimiz buzilib ketgan, yo'qolib ketgan. Bu fikringizga qo'shilaman. Bu anaqa qilish emas, ozgina e'tibor so'rayapman. Albatta, tanqidsiz o'sish yo'q. Rivojlanish yo'q. Rivojlanish yo'q. Yosh bola yig'lamasa ham ona sut bermaydi. To'pa to'g'ri. Bunaqa 3 kunlik ichaylik. Qur'onda yozilgan bir chiroyli tarixiy yozuvlar. Bu Qur'ondan keltirilgan hadis, kalimalar, suralar, shuning uchun e'tibor qaratish kerak azizlar. O'qib ma'lumotga ega bo'ldingizmi, qanaqa joy? Albatta, o'qidim. Hozir ichkariga kiraylik, juda ham qiziq. Qabrlar bor. Juda ham ko'p qabrlar. Kimning qabrlari qaysi tarafdan, hali ma'lumot ko'rganimiz yo'q. Lekin kimdir o'tirsa, shu narsalar haqida. Lekin xursand bo'ldim, marhum prezidentimiz Islom Karimov tomonlaridan qaytadan restavratsiya bo'pti va
Xudo xolasa mana hozirgi prezidentimiz yurtboshimiz xalqlar bilan yashaydilar, ko'z tegmasin. Bu yoqqa ham yaxshi e'tibor qaratiladi inshaalloh va mamlakat tashlab qo'yilmaydi deb o'ylayman. Yurtdoshlarimiz o'zingizlarning tarixlariga o'zgina nima desam be'tibor bo'lmasanglar, bu ushbu videorolikni qo'llanglar, like bosinglar, kengroq tarqatinglar, ko'pchilik ko'rsin. Kelinglar. Qanaqangidir shundan bir yaxshilik chiqadi. Men bir farzandlik burchim, vatanimga farzandlik burchim, har bir tuprog'i, har bir qarichi yeri men uchun aziz va xohlaymanki, Samarqand obidalari kabi, Buxoro obidalari, Xorazm obidalari kabi toza, orasti, chiroyli va odamga to'la bo'lishini xohlayman. Shuning uchun meni bu gapirish vazifam. Men tirnoqdan kir izlamayapman. Men o'z hissam qo'shayapman. Keling. To'g'ri deb qabul qilinglar shu uchun. Ichkaga kirib ko'ringlar o'zi mana do'stlar. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Bu yerda juda ko'p qabrlar bor ekan. Bismillahir rahmanir rahim. Saidlari xonadonini Saidlari yotgan ekan bu yerda. Qarang, qarang. Qirg'izlar xonadonini qarang, bu ulug' bir ilmshunos, dinshunoslarning qabrlari ekan. O'qib ma'lumotga ega bo'ldim, lekin bitta gid qo'yish kerak, u bizga tushuntirib berish kerak bu narsalarni. Nafaqat bizga, chetdan kelgan, boshqa viloyatdan kelgan odamlar. Chetdan birov kelsa bu uyat. Uyat. Hech kim yo'q, tashlab qo'yilgan, chunki ular hamma rasvo qilib qo'yishgan, shuning uchun e'tibor berish kerak. Aziz vatandoshlar, o'ylaymanki, mana buyuk ulamolarimiz qabrda turib, iltimosnoma mani ushbu rolikni qo'llab-quvvatlaydi. Kerakli joylarga balkim e'tibor qaratdilar. Hammalarga rahmat, sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha, xayr vatandoshlar, ko'rishguncha.